Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz, kuzatuvchilar. Mana bugun sotuvda Roland Y7 elektron sholg'i asboblari mana sotuvda yangi pachkalar kelgan. Kork pa 1000 elektron sholg'i asboblari sotuvda. Kork pa 5X yangi karobkalar sotuvda. Kork pa 700 rental yangi karobkalar sotuvda. Kork pa 1000 yangi pachkalar sotuvda. Yamaha PSA 5000 yangi pachkalar sotuvda. Aziz obunachilarimiz, mana yangi karobkalar O'zbekistonga sotuvga keldi. Yaxshi chiroyli narxlarda xudo xolasa inshaalloh qilib beramiz. Xarid qilishga shoshilinglar va mazza qilib programmalarni ham ustunib qilib beraman, mazza qilib chalasizlar. Aziz obunachilarimiz, yaxshi kunlarda ko'rishguncha shoshiling.